Shu ko'rib turgan Hyundai Elantra narxini Gentra'dan ham arzonga ko'ndirib qo'ydim. Qolmasini o'rtoqlar bitta like bosib qo'ying. Sizlar uchun shunaqa savdolashdim. Mashinamizda Hyundai Elantra bo'ladi. 2021-yil ishlab chiqarilgan, 88 ming kilometr bosib o'tgan birinchi pozitsiyasi bo'ladi o'rtoqlar. Kraskasiga keladigan bo'lsak, 10 taraf krilodi bor ekan. Kapotiga ozgina o'tgani uchun kapotni o'zini silikom alishtirib olganman dotdilar. Qolgan joylarini ustinglar bilan bemalol tekshirib olasizlar. Mana shu orqa bagajiga qo'yib qolaman, qaranglar, uchli ostri chiqazib qo'yishgan dizaynerlar, lekin yorib qo'yishgan. Juda ham chiroyli mashina. Rosa joni baquvvat, unchunchigi buzilavermaydi. Hop, balonlarning holati ham yangi bo'lib turibdi. Mashina benzinda yurgan, hech qanaqa gaz saqlamagan ekan. Salon holatini ko'rishingiz mumkin. Idealniy tinov bo'lib turibdi. Hop, bu prostoy pozitsiya bo'ladi o'rtoqlar. Monitori bo'lmaydi, luki ham bo'lmaydi. Sidenalari ham bunaqa lattali materialni chiqqan bo'ladi. Oldi labovoy, oldi eshiklariga polniy sonsiz ashniklar ham urib qo'yibdilar. Narxini aytishimdan oldin hozirroq kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Videoga like bossangiz xursand bo'lamiz. Shunaqa mashina qidirayotgan yaqinlarga tez yuborib qo'yinglar. Okamlar yaxshi niyatda xonadon uy sotayotgan ekanlar, o'shaning uchun sotayotgan ekanlar. Rosa savdolashdik sizlar uchun 15700 dollarga ko'ndirib qo'ydim. Agar rostdan ham zo'r narx aytgan bo'lsam, kommentariyada plus belgisini qoldirasiz. Egalar nomeri pastda bemalol telefon qilib baraka qilishingiz mumkin. Olgan odamga ham sotganga ham barakasini bersin.